Sizlarda ham vaqt tez o'tyaptimi? Menda o'ta tez o'tyapti. Yoshligimda vaqt o'tmasdi, chunki vaqt o'zim uchun ishlatardim. Yoshligimga qaytgim kelyapti, lekin ilojim yo'q. Lekin bir joy bor, yoshlikka qaytsa bo'ladigan. Bu joyga bir oyda bir, 15 kunda bir borib turamiz. Bu joy qayer bilasizmi? Ha, bilasiz. Bu o'sha sinfdoshlar davrasi. Hammamiz yoshlikka, beg'uborlikka qaytib, dunyo tashvishlarini biroz bo'lsa unutadigan joyimiz. Sinfdosh do'stlar davrasi. Kimga puldor shirin, kimga dildor shirin, menga esa qadrdon do'stlar diydori shirin. Kimga puldor shirin, kimga dildor shirin, menga esa qadrdon do'stlar diydori shirin. Dardim aytsam tinglagan,